Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijonda marhamatidan bo'ladi. Talabiylarga, iltimosingizlarga ko'ra mashinaga shvetdan boshlaymiz. Ikkovi ham birinchisiga qarab turinglar. Bunisi yana bormadi. Manosi tish buzgan. Bunisi tish buzmagan. Narigisi. Juppiga tushib ketdi. Juppiga qarab turinglar-da. Juppiga savdo bo'lyapti. Quyuq suyuqi bo'lyapti-da. Quyuq suyuqi 30 million bo'lyapti. 30 ga berga. Bu necha oylik edi? Bu oyda 7 oyda. Bu 7-chi oyda narigini kuni qolgan. 30 million. Agar addenni qilayotgan bo'lsa, mabodo mana bunisini o'zini mana shu etdi. 17 million qilyapti. 17 ga berilgan yo'q. 17 ga. Buni ko'ti kichiroq, lekin yo'choroq, arvayroq. Mana uni ko'ti kengroq. Ham anaqa parodasi ham boshqa narsasiga qaraganda mana buni kuchli. Lekin hali bitgan yo'q. Narx aytilibdimi deydigan bo'lsangiz, ekovga narx aytilgan 20 milliondan 40 yo'q. Ha, quyuq suyuqi bo'lsa 20 milliondan 40 million. Agar manonga bo'lsa 22 million narx aytgan. 22 million. Yaxshi narsalar chiqqan bugun. Quyuq suyuqi bo'lsa 20 dan 40 aytgan. Agar buni bo'lsa 22 ga aytgan, 18 ga to'g'ri keldi. Lekin bu yerda savdo bo'lyapti. Agar sotilib ketsa mana shu ikkovi sotilib ketishi mumkin. O'ta ham zo'r. Stoylar to'rtta joyda, oq yilni oq stoylar. Ko'rdinglar, buni 22, narigini 18. Asha, ikkov 40 da. Qarab turing. Ikkovini qilyapti, o'zi narxi ko'tarildi. Ikkovini 30 qilyapti, turdi, hozir 31 ga chiqdi. 31 ga chiqdi, yada savdo bo'lyapti. Bergan yo'q 30. O'zi yorilibdi, jupiga sotaman, debdi, 32 ga beraman debdi. Yorilgan. 32 ga 16 dan bo'ladi-da. 16 dan bo'ladi. 16 dan bo'ladi. Lekin mana. Necha pul bilan futbollardi? Ha, aka 31 qilyapti ekan. 22 ga ham bor hozir. O'p baraka bo'lib ketishi mumkin, lekin mollar chiroyli edi. Barcha bo'lsa sotmayman. Sizga sotaman ekan. Yo, sabrni chiqitdim. Men aytganingiz bo'lsa, mana hozir 1 million yedirganiga deyman, men 1 million pul berdim. Yetmadi. Bozorda butun gapirib sotdim. Aka, qimmat deb bergan ham o'ylaysiz olmay. Tuyinsiz olmay. Qorsida. Ber chiqdi. Ber chiqdi. Ber chiqdi. Bor baraka. Ha, o'zi baraka bo'ldi. Qo'yiq suyuqi bo'ldi o'zi. 31 million 100 ga baraka bo'ldi. 31 bo'lib turdi-da, 100 ming qo'shildi. Bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. 31 100 ga baraka bo'lib ketdi mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Chunki yaxshi mol har doim bo'l. Buni ham olgan edik. Avvalgi tish buzgan mana shu. Narigisi tish buzmagan. Olinganlaridan 8 oylik birinchisiga. Birinchisi yana bozor. Unaqa bozor. Bu deysizlar mana. 200 ga 12 ga olindi. 200 ga 12 ga. 11 million 800 ga olingan. Dashat aka mana qancha bo'ldi? 12 million. Mana. Bu ham oddiy misol birinchisiga 12 million 100 ming bo'lgan. Bu ham 8 oylik. Boshqa 8 oylik qarang, mana bozorda ham oddiy misol taxminan bo'ylarini aytib ketadigan bo'lsa 25. 25. Buylar ham 25 dan xiyol balandroq 27. Mana 25 chiqsa, bu 27 2 santimetrcha baland bu. Bu darajada 5 santimetr emas. Yaxshi bo'ldi. 2 ga 12 bo'ldi, 12 million 100 ming bo'ldi. Bozorlarda, marhamat bozorda. Qolmadi nima gap? Buni
qarab turinglar, shvedni. Bugun marhamatga o'ta ham chiroyli shvedlar chiqqan, go'zallaridan. Bu ikkinchisiga. Bu ikkinchisiga. Na. Tepalarini ham keng-keng. Bu ikkinchisi. Ikkovi ham bitta odamniki. Bu ham ikkinchisigami? Ha, bitta chiqmaydi. Ha, bu ham ikkinchisiga. Bu ham ikkinchisiga. Lekin orqalarini qarang. Shuni oltidan turdik to'rttek. Ha, oltida dedik to'rttek. Bu ham ikkinchisiga, bu ham ikkinchisiga. Necha oydan edi bular? Bunisi 8 oy. Anikisi 7, 6.5 oy. Ha, bunisi ertakroq ekan. Mana bunisi, ha, bu ertaksi, bunisi endi bir oy. Lekin baqmaqlari tumshug'ini oldigacha borgan, oyoqlarini ko'rib turibsizlar. Orqalaridan ham beradigan bo'lsa bo'ylari primerni 1.40 chiqadi. Lekin tiqdor, sandir limon. Bu qanchaga bor narigiz? Qariyb 18 ming. Bermaydi. Bu necha? Buni 17.5 beradi. Ha. 18, 17.5 beradi deyapti. Qarang. Kechki bo'lsa ham nariga zotli parodasi kuchli. Ha, polini tekshirib olaman. Narx aytasiz o'zingiz? Aytamiz. Ayting. Jubrati ham yo'q, aytaman. Jubingizni aytavering. Osonroq. Jupi bo'lsa 40 millionga beraman. Ha, jupi bo'lsa, quyon suyuqi bo'lsa 40 millionga. Telefon nomerini aytingiz. 91. 91 lik. 216. 1985. Eshik marhamatda. Mana buni ham orqasidan ko'rsatdim. Lekin haqiqiy chandir. Bizlar emak uni jublab. Mayli yurgizing, bitta ko'raylik. Xalq ko'rsa mazza qilsin. Marhamat bozorida. Aha. Kamida biz uyda mana shunaqa bo'lsin deyarsin, niyat qilsin. Albatta niyatiga yetarli xolasa. Lekin mollar haqiqatdan kuchli. Ekoni ham, yelkalari ham keng narsa. Telegram bor-a shu nomerda? Telegram, WhatsApplari bor. Xohlasangiz bunisi, xohlasangiz bunisi. Samarqandli, Voxali akalar bo'lsa ham, mashina bor, bemalol qo'rqmasdan olib ketaverasizlar, akalar. Chunki samarqandlarga ko'p chiqarishadi. A, bu qotug'adi nariga. O'zini ovozni qutib oldingiz. Yo'q. 13 ta sergan ekan, 15 ta beraveradi endi. Ha, endi chandirli ekan. Buni qarang. Oldi. Oling bor, bor dedik. Irg'iyapti-yu, 7.5 oylik bo'ldi u. Endi manasi ertakroq. Nargis qirsak. Mana 7 millionga. Xunaji 7 millionga. Yonida ham bor, bo'ylari 1.10 bilan 1.15 orasi. Mana bunisi ham. Bunisi 4 million 800 ming bo'lgan, 48. Semizroq lekin. Mana ko'rib tursa telefon bo'lib qoladi-da, mana shunaqa. Bitta antenna chiqdi, mana shu endi olyotirman video chiqdi. 7 millionga baraka bo'ldi, mana o'zingizlar ko'rdinglar. 7 million. A, bunimiz 48 ga, kecha e'tiborroq. 4 million 800 ming bo'ladi-da. E'tiborlari yaxshi. Endi ko'proq olinganlaridan olaveraylik, yaxshi bo'ladi sizga ham, bizga ham. Boshqalarga. Ketdik endi qolganlarni ham ko'ramiz. Bolasi xunaji, nechinchisi? 3-uchinchisi. 7 litr suti. 7 litr suti bor. Ya'ni 3 million 600 bo'ldi. 13 million 600. Sutini nechtaga oldingiz? 6-ga chiqqan, chiqqan o'zi chiqqan ko'rib chiqadi. Hadi, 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 chi bitta ko'raylik-chi. Ehtiyot qiling. Mana. Bolasi zo'r edi ekan mana. Mana idishlari ham massadan tarafi katta-katta. Mana ko'rib turibsizlar. Baraka bo'lganlarida. Bu yerda ham sol. Mana qo'l soldiraverasiz. Bormi? Qanchaga deb qo'ying aka, men faqat bunga qo'rqamiz kerak yo'q da. 84 bu. 8 million 400 necha oylik edi? 6 oylik. Ha, 6 oylik birinchisiga 8 million 400 ming bo'linganida. Mana olib qo'yamiz. 84. Mana bitta yana savdo bo'lyapti. Hozir nechinchi yiligini? 84, 84. Nechinchi yiligini bo'g'oz deysizmi bilasiz? 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz suti ham bor ham. Suti bor. Hozir so'rab ko'ramiz. Qancha berdi? Ha, 2 ham 10 beryapti. 98.
98 beriyapti ekan. 98. Faqat nechinchiligi qoldi xolos. 6 ta ustida bor ekan. 98 ga bermayapti. Qarab turinglar-da. 3-da 3-inchisi 3-da tuqqan, 3-da tuqqan. 4-inchisi bu bo'lsin. Tishmos menga. Mana ko'rib qo'yinglar. Endi sut ichaman deganlar. Hali bo'g'oz bo'g'oz ham sut ichaman deganlar uchun bo'lyapti-da. Lekin mol suti bor 6-tacha. Ko'rinib turibdi. Mana bu yerda savdo bo'lyapti. O'zi bittasi sotilib qanchaga sotmalik sherigini? 19.5 ga sherigini. Ha, 19.5. U kuni ertaroq edi. Ha, biror ertaroq edi. Buni kuni kecha kechqaroq. Kechqaroq u chiqib ketibdi o'zi. Endi bu yerda qolgan, mana shu yerda hamma savdo qilyapti. Mana shuni savdo qilyapti. Lekin bu kuchli edi. Sherigiga intilyapti. Ha, sherigi. Sherigi ketib qoldi. Sherigi. Lekin buni ham tepalari keng edi. Narigini ham tepalari keng edi. Mana mana shunaqalar kechkiroq bo'ladi. 6 oylikmi, 7 oylik shunaqalarni olsa, yaqinlashtirsiz, asal puliga sotsangiz bo'ladi. Buni qaranglar. Endi qarab turinglar. O baraka bo'lib ketishi mumkin, baraka. Oz qolyapti, baraka bo'lishi. Lekin hali bitgan yo'q. Insoniyligimiz o'lmasin. Yana 5 yilligini. Mana undan kamiga bermayman. 10 ming so'm kamiga beraman. Nimaga desiz, ana moldan buni 1 million qimmat olganman, sizga 500 ming o'tib beryapman ajin narxida. Xursand bo'lib olsangiz, 19 million 80 ming o'z normal narx. Tushundim. Juk olingan, juk termadan kelgan. Qarang, tog'a, ma'qul. Ikki ham 12 bolachasi buni ajin. Nechinchisi degan bola? Uchinchisi. İkkam 12 11 million 800 mingga uchinchisi bolachasi xunajincha chiqib ketyapti. Mana ko'rishinglarmi shu. Pullo bo'lsang deymiz. Qancha beraman sizga? Mana bu xolos chiqib ketdi. Mana xolos. Bu sotildimi? Qancha bo'ldi? 71.5 ga shu xunajinchamiz chiqib ketyapti. 71.5. Hozir uni uchib u xunajincha 71.5 narigini so'ramoqchi edim. Qaralimmi? Hozir 71.5. Bu qancha bo'ldi hozir? 1 kam 7. 7. 1 kam qo'shib oling rasmiyatga. Mana mana shu akamiz 1 kam 7 million. 1 kam 7 marhamatdan. Mana meni ham oling degan uchun gap suvati bilan kelaverasizlar marhamatga. Kelaverasizlar. Orzon mollar marhamatda. Battalari ham orzon. Battalari ham orzon. Gap yo'q. Mana xudo xolasa 1 kam 7 ga qulluq bo'lsin deymiz. Xudo xolasa. Endi qolganlarini ham narag'dan yana bola sigir olibdi, shuning ham bitadi. Sementalni ham ko'rmoqchimiz. Bolachasi semental, xunaji. Qancha bo'ldi bu? 16 nechinchi bolasi degan? 3-chi. 3-chisi. 3-chisi 16 millionga 3. 16. 16 ga 3. 3-chi bolasi. Nechta sutga oldingiz? Sutdi. 9. Ha, 9-ta sutga oldi. Chiqishib ketyapti, 9-da sutga olibdi. 16 ekan hoji tog'a, 16. Qulluq bo'lsin deymiz. Olgan insonni uyda buloq bo'lib ketsin. Mana shu buqachamiz mana 9.5 ga chiqib ketyapti. Orzon bo'lsin 9.5 ga buqa. 9.5 ga qarang, olib chiqib ketdi. Qancha bo'ldi? 9.5, 9.5. Buni so'rang. Qancha bo'ldi dedingiz buni? Ha, mana shu xunajincha 6 million. 6 millionga olib chiqishib ketyapti xunajini olingan. Qancha bo'ldi? 6 million 500 ming. 65 ga mana olingan variantida xunajin. 6 million 500 ming. Mana puldan baraka toping, moldan baraka toping deb olib chiqishib ketyapti. Mana ikkitani hozir baraka bo'libdi, ikkitasi. Hozir bilib beramiz qanchaga baraka bo'lganligini. Buni qanchaga berdingiz ekovini? 100 kam 17 ga beribdi. Ekovini qo'yiq suyug'i bo'lgan, 100 kam 17. 16 million 900 ga bergan. Rahmat. Ko'rib turibsizlar.
baraka bo'lganlarida. Ko'zoylari ham ko'chadi, ikki bir xil. Mana arg'amchilarini ham olib keldim hoji tog'am, yana arg'amchilar kelib qo'ydi. Ko'rishinglarmiz. Aksonda bo'lyapti. Istamisiz? Ha? Bor. Bop 68 yo'lni pattasini berasiz, bo'ptimi? Qayta pattasini hamma bizda. Hamma pattasi 6750 000 so'mga. Pattasi ichida. Jon aka molda otamni oshmadi deb so'rat, molda otamni oshmadi aka. Bilmayman, shu gapimi? Hurmat qilaman. Aksonda bo'lyapti. Nima molingiz bu inshaalloh. Yo, ay otam qilgan molga kanishni tushib berasizmi? Nechta shu 7 million qilgan bo'lsa ekan molingizga, lekin siz xafa bo'lsiz bo'ladi. Mangisiz sotib. Rahmat. Otam qilgan molga 250 bo'lsa emas, nima beraman? Nima beraman? Deb bo'ldi men. Altmış sekiz ya birin diye. Hala bir gün. Altmış sekiz ya buse birim abi. Patlasın telaşı yap. Telaşı. Yol kira patla buse illi mi telaşı yaptı da. Bana illi mi? To'liq bo'lsa beraman deyapti. To'liq qolaman deyapti. Pattasini siz berasiz. Yo'q, pattasi ham sizdan deyapti. Asha 25 ming shu endi rol o'ynayapti shu novosda. Men dehqon, to'g'ri, dehqon olib chiqqan. Mana xunajinni zo'riga keldi. Oyoq qo'li uzun, gazli narsa, buni qarang. Gap sifati bilan uzunligini qaryapsizmi? Oyoq qo'li ham uzun, haqiqiy bo'ladigan narsa. Sigir qilaman desam o'ta dahshat sigiri bo'ladi. Zvachkalar og'zida ko'rishni qaytarib turibdi. Qanchaga bordi ekan? 5 million 300 ming beryapti, bermadingiz. Narx aytdingizmi o'zingiz? 6 million kami. 6 million kami bor. 58 ham. Bo'ldi, 58 kami bor faqat. 200 ming tushadi. Xudo xohlasa siz ham telefon nomerini olsam, yana telefon qilsangiz yana 200 ming ham tushaveradi. Telefon sizdan qonchilik. Elyor uzan desanglar bo'ldi ekan. Yana tushaveradi. Telefon nomerini ayting. 90601 79 29 nomeram Zalatoy, moli ham o'zi ham Zalatoy akamiz. Gap sifati bilan. Elyor uzdan desanglar bo'ldi ekan. Faqat Elyor uzda obunachilar uchun.